U adashmasam, уже bir oy ham emas, где-то 2 haftada, 3 haftadan beri boryapman. Результат уже на лицо, как говорится. Полностью mana bu воспаления lari ketib, yangi o'sha anaqalari chiqmasdan, полностью hozir, xudo xohlasa, bo'lyapti. Harakat, tavsiya, eng zo'r tavsiya oldindan boshlash. Bu baribir ham o'zi professional odamga ko'rsatish, o'shanga qarab лечение yozib berish, bu zo'r narsa deb hisoblaymanda. O'z boshimchalik qilib unaqa narsalar qilish baribir ham to'g'ri kelmaydi. Professional kelish kerak обязательно o'zlariga, да, o'zlari professionallar, o'zlarini ishlarini biladilar a'lo darajada. U Iroda opa mani qo'shnim bo'lganlari uchun, u oyimlar biladilar ularni necha yildan beri, o'shaning uchun u qarab, bilib, oyimga ham qaraganlar yuzlariga, косметический уход i. O'shaning uchun o'shanga qarab kelganman oyimni tavsiyalari bilan. Mana hozir ko'ryapman, hammasi yaxshi. Endi baribir ham sertifikat bo'lishi kerak odamda, o'zini hunarini bilishi kerak. Bo'lgani yaxshi. Lekin ne, Iroda opaga kattakon rahmat. Baribir ham mana shu qilib kelayotgan ishlariga rahmat, juda minnatdor bildiraman. Qanaqadir sababchi bo'lib qoldilar mana shu лечение qilib berishga. Baribir ham, да, sog' bo'lsinlar.